bismillahi rohmanir rohim abbosiylar xalifaligi hodisalari mavzusidan darsimizni davom etyapmiz bugun yigirma sakkizinchi oktyabr ikki ming yigirmanchi yil hali ham muqaddimadamiz abbosiylar davlatini kelib chiqishligi va qulashligi sabablari haqida muqaddima o'qiyapmiz bu muhim bu undan keyingi mavzularda chunki tasavvur qilish mana yani shu muqaddimaga bog'liq o'tgan darsda shiyalar umaviylarga tuhmat qilgandek abbosiylarga ham tarixiga tuhmatlar qilganligini gapirilayotgandi umaviylarga tuhmat qilishligi shiyalarda tushunarli edi endi ular o'rtasida ko'p adovat bor edi abbosiylarga nega tuhmat qiladi desa abbosiylar asli ahli bayt bo'lsa ham lekin ulardan olib qo'ygani uchun ya'ni shiyalardan xosatan ali roziyallohu anhuni naslidan ular ham abbosiylar xilofotni olib qo'yib o'ziniki qilib olgani uchun shiyalarda alami kelib bundan hasadidan abbosiylarga ham tuhmatlar qilishgan shundan mana abbosiy xalifalarga qilingan ayblovlar haqida o'qiymiz xususan xalifalar qancha quvvatli va solih bo'lsa tuhmat shuncha qattiq bo'lgan bu o'zi qadimdan insoniyatdagi bir ollohni sunnati inson solih bo'lgan sari va faol bo'lgan sari ayblov ko'payadi unga tuhmat ko'payadi hattoki mana muso alayhissalomni erkaklik a'zosigacha gapirishdi qarang bani isroil musoni erkaklik a'zosida bir aybi bor ekan shuning uchun uyaladi bizni oldimizda ko'rsatmaydi cho'milmaydi biz bilan deb alloh qur'onda aytdikia shu narsani musoga ozo berganlarga o'xshamanglar dedi xullas maqsad odamzod tabiatida shunaqa narsa bor demoqchiman haligi o'zimizda aytilgandek qisman to'g'ri o'sha gap mivali daraxtga tosh otilinadi adeg. ana shunga o'xshash abbosiy xalifalarini ham qanchalik yaxshisi bo'lsa shunchalik tuhmatga qolgan masalan abbosiy xalifalar ichida eng yaxshilaridan biri harunu roshid baribir adolatli ulamolar nasihatiga quloq soladigan odam bo'lgan podshoh bo'lganlar bir yil haj qilib bir yil g'azot qilardi qarang u abbosiylar zamonida xalifa bunaqa qilishligi nodir holat haj qilsa u haj qilsa jihodga bormaydi jihod qilsa hajga bormaydi hozir mana qarang haromaynni boshlig'i deyilgan saudiya podshohlari ham bilmaysiz haj qilganini u haj qilmaydi haromayinni podshohi lekin haj qilmaydi kabaga borib kursini qo'yib kabani oldi namoz o'qib keladiku gohida to'g'ri lekin haj qilib arafatda turib muzalifaga borib ko'rmaysiz butun dunyodan hamma kelib yotibdi haj qilgani o'zi qilmaydi endi jihod degan narsani qo'yaverasiz endi umrida qo'liga qurol ham ushlamasa kerak lekin mana ana shunday harun roshid bir yil g'azot qilib bir yil haj qiladigan xalifaga shiyalar ana shunaqangi umuman bir kurakda turmaydigan ayblovlarni qilishgan va mutavakkil u kishi ham abbosiylar halifalarni eng yaxshilaridan sunnatni tiriltirib ketgan mana haligi imom ahmad zamonidagi holqil qur'on fitnasi bo'ldiyku mo'taziliylar taxtga o'tirib olib o'sha xalifalarni ham mo'taziliy qilib holqil qur'on fitnasi kelib chiqdi qur'on mahluq deyish o'shalarni yo'q qilib qaytab sunnati tiriltirgan halifalardan mutavakkil va mo'tazid quvvatli xalifalardan bo'lgan bu kishi ham hammasi abbosiylar xalifalaridan bular ana shularga hammasiga tuhmat qilgan shiyalar ba'zi tuhmatlariga mana qaraylik undan o'zi ixtiro qilingan narsa ekani o'z uz, o'zidan ko'rinib turadi deyapti tuhmatidan ya'ni 'z o'ylab topilingan gap ekanligi ko'ra turmaydigan gap deydi o'zimizda shulardan bir masalan salafiy degan odam rivoyat qiladi tuyuriyat kitobida ibn muborakdan abdulloh muborakdan u kishi aytadilar endi abdulloh muborakka nisbat sahih bo'lsada endi bu gapni shuning uchun aytyaptiku ixtiro qilingan abdulloh muborak unaqa deydigan odam emas aslida yoki o'sha narsalarni rivoyat qilib unga sukut qilib o'taydigan odam ham emas xullas abdulloh muborak aytgan xilofat xilofot roshidga yetgandan keyin horuni roshid ko'ngliga bir joriya o'tirib qoldi sevib qoldi ya'ni xullas horuni roshid bir qizni bu joriya horuni roshiddan avvalgi xalifalar mahdiyning joriyalaridan edi ya'ni mahdiy ismi u xalifalarni o'sha avvalgi xalifalar aytdikku biz av avvalgi zamonda abbosiylar mahdiy bizdan chiqadi deb ko'plari o'zini bolalarini mahdiy deb nomlagan muhammad ibn, ibn abdullah deb nomlashgan mahdiy deb nomlashgan hatto halifalarni biri ismi shunaqa bo'lgan xullas shu mahdiyni joriyalaridan bir joriyani sevib qolibdikan horuni roshid keyin uni yo'ldan urib uribdi ekan xorinrashid boshini aylantirib ekan joriyani ya'ni endi ana shu joyidan qarangda o'zi xalifa odam joriya qurib ketganmi unga deysizda boshini aylantiradigan shundan o'zi bilinib turibdi deyapti xalifa odam daraxt tepsa joriya tushadiku rumdan forsdan turkdan istaganidan rang barang qilib olib kelib olsa bo'ladi oldiga joriyalarni to'g'rimi bir joriyani orqasidan uni nafsini xohlab yana o'tgan xalifadan qolgan sarqitdi shunaqa qilib yuradimi hamma yoq joriyaki halifa odamga nafaqat xalia cho'ntagingizda pul bo'lsa siz ham ming joriya olib kelib oling uyingizga kerak bo'lsa shunaqa bo'lgan ana shundan o'zi bilasiz deyaptida bu kurakda turmaydigan gapligini yo'ldan o'rganimiz shuni keyin xullas keyin joriya aytibdiki men sizga yaroqsizman sababi sizni otangiz menga teginib qo'ygan endi qarang bu joyni demak kampir bo'ladiku bu joriya to'g'rimi harun roshni otasi teginib qo'ygan joriyaga harun <gülülde> urashid ya'ni o'g'il kelib unga endi tegachoqlik qilayotgan bo'lsa qurib ketganmi joriya unga bir <laughs> kampirga tegichoqlik qilishdan boshqa yo'qmi shunga qaramay baribir yaxshi ko'rib <laughs> qolgan emish keyin aslida odam u bir yil jihod qilib bir yil haj qilayotgan xalifani qo'ying oddiy musulmon odam birdan seskanib ketadiku bu narsadan to'g'rimi ya'ni dadasi tegingan qizga teginishdan johillar ham kerak bo'lsa ya'ni yo'q harun rashid shunday ham qo'yardi qo'ymay haligi qizni keyin fatvo izlaganmish keyin o'sha vaqtlarda qozi abu hanifa rohmatullohni shogirdi abu yusuf rohmlloh bo'lganlar katta qozil qozilquzot deyilgan kishini davlat qozisi bosh prokuror degandek gap ya'ni shu kishiga fatvo so'rab harunroshid odam jo'natibdilar shunda sizda bir yechim bormi ayting menga deganmishlar endi bu joyini ham qarang mana qanaqa yechim bo'ladi harun roshid otasi tigin, teginganga teginish mumkin emasligini unga kim patvo bersa ham ya'ni bilmaydimi balki harun rashid ulamolarni haligi yoniga olib yuradigan o'zi ham ko'p ilm eshitgan ilm o'qigan odam bo'lgan u ollohdan qo'rqqan haligi tafsir darslarida aytib berdiku ibn samak degan kishi kirib u kishini oldiga bir og'iz nasihat qilganda yig'lab yig'lab o'zini to'xtatolmay qolgan haligi nasihat suv ichayotgan bo'lgan harun rashid to'xtang amirul mo'mnin degan agar shu suv hozir sizda yo'q bo'lsa bir qultum suv evaziga nima berardingiz desa harun rashid aytgan yarim davlatimni berardim degan iching degan ichgandan keyin endi shu bir qultum suv chiqmay qolsa nima berardingiz degan qolgan yarimini ham berardim degan ko'rdingizmi bir qultum suv uchun beran davlat talashishga arzimaydi degan yig'lab yig'lab o'zini to'xtatolmay qolgan shunda harun roshid mana shu gapdan a endi shunaqa darajada ollohdan qo'rqib yig'laydigan odam qarang patvo izlab otasi tegingan qizni o'ziga halollamoqchi bo'lib yuradimi qanaqa e, qilib halollab bergan taqdirda ham birov teginadi unga endi abu yusufga tuhmat qarang endi subhanalloh abu yusuf katta imom tarixdan olgan au shogirdi abu yusuf aytganmishlarki shunda ha bir cho'ri bir narsani davo qilsa tasdiqlanaveradimi nima tasdiqlamang uni ishonchsiz u cho'ri ya'ni ishonib bo'lmaydi uni gapiga degan emishlar aslida abu yusufdek quzot bo'lgan imom mushtahid imom rasululloh sollallohu alayhi vasallamni haligi hadislarini bilmaydilarmi bir sahobiy rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga shikoyat qilib kelgan ya rasululloh men xotinim bilan o'tirsam bir tilamchi keldi qop qora yoki e o'sha cho'riga o'xshagan deyingan xullas ya, ya'ni keyin sadaqa so'radi bizdan yordam so'radi men yo'q dedim keyin e, ber menga biror narsa axir men seni ham xotiningni ham emizgankuman dedi keyin shubhalanib qoldik biz opa aka singil bo'lib qoldikmikan xotinim bilan deb shubhalanib qoldik nima qilaylik deb so'rab kelgan sahobiy bir ayol qarang uni ustiga tilamchi o'zi ana shuni aytsangiz bo'ladi hozir mana shuni aytilayotganga o'xshab ha aytaveradida bitta ayol haligi odamni rahmini keltirish uchun tilamchilik qilganda har harbada tilamchilar to'g'rimi ana shunga o'xshab mana manashunda aytsangz bo'ladi lekin rasululloh rsulloh alayhi vasallam ana shu nikoh masalasida nima deganlar shu yerda ajrash deganlar ya rasululloh bir ayolda aytaveradi deganda kayfa deganlar qanday endi yashaysan axir shu gap gapirildi baribir har xotiningni ko'rganingda singlimikan deyerib yashaolasanmi endi deganlar ma'nosi ya'ni mana shunga o'xshash narsani abu bilmaydimi hozir shu yerda ha bir ayol o'sha cho'ri bo'lgan taqdirda ham aytyapti shu narsani keyin bunda tasdiqlanmaydi guvoh yo'q deyilnganday qilinyapti kim guvoh bo'ladi bir odam bilan uni to'shagiga qanaqa qilib guvoh bo'ladi unga bunaqa masalalarda odamni o'zini so'zi tasdiqlanadi emizish masalalarida to'shak masalalarida ayolni o'zini gapi tasdiqlanadi chunki kim unga guvoh bo'ladi boshqa birov qarab o'tiradimi uni to'shagiga hech kim qarab o'tirmaydi odatda balki emizishdanda bu maxfiyroq emizishga birov qarab o'tirishi mumkin to'g'rimi masalan mu? ayolni opasi singlisi onasi va hokazo qarab o'tiraveradi bir ayol bir bolani emizayotganiga guvoh qilishi mumkin lekin o'shanga qaramay baribir rasululloh slllohu alayhi vasallam baribir shu gap chiqdimi guvoh yo'q bo'lsa ham yig'ihirdilarku xotiningi javoini berdi endi undanda maxfiyroq bo'ladigan ishga qanaqa qilib guvoh so'ralinadi ya'ni to'shak masalasiga horun rashidni dadasi de bilana joriyani o'rtasidagi munosabatga kim unga guvoh bo'la oladi ham unga o'sha joriyani o'zigina guvoh bo'lgan bo'ladida shu narsani bilmaydimi abu yusu rahh biladi u kishi shuning uchun ham mana bu tuhmat abu yusufga ham harun roshidga ham qilingan tuhmat endi shunda abdulloh muborak aytgan ekanlar endi buni abdulloh muborak rivoyat qilgan bo'lsa o'zi hali qarang agar rivoyat qilmagan bo'lsa abdulloh muborakka ham tuhmat bu ho'p aytaylik abdulloh muborak rivoyat qi qilgan taqdirda ham shuni rivoyat qildi degani bu sahih degani emas shuning uchun ham abdulloh muborakni o'zidan mana kelgan rivoyatda rivoyatdaa aytgan shuni davomida men bu qissadan keyin kimdan ajablanishni işte bilmay qoldim degan musulmonlarni qoniyu musulmonlarni moliga qo'lini qo'ygan mana manau keyin o'zini dadasini xizmatkoridan yoki dadasini hurmatidan xaraj sezayotgan bu xalifadan ajablanaymi ya'ni aytmoqchilarki endi shu joyda ham qarangda tuhmat tiqib işte. yuborishdi horun rashidda hozir abdulloh muborak nima deyapti ekan musulmonlarni qoniyu moliga qo'lini qo'ygan keyin kelib olib otasini bir hurmatidan o'zicha gunoh sezayotgan nazarda tutilyapti ya'ni shu xalifadan ajablanaymi deganmishlar yoki manau cho'ridan ajablanaymi amirul mo'mindek kishidan o'zini nafsini tortayotgan yoki mana u yer faqihi qozisidan ajablanaymi ya'ni abu yusufdan u aytganmishki otangni hurmatini poymol qilaver shahvatingni bitirib olaver va meni bo'ynimga qo'yaver uni hukmini deganimish qaysi biridan ajablaning buni deyapti ekanlar abdulloh muborak ya'ni bir biridan yomon odamlar demoqchi bo'lishyaptida şey hozir bu yerda xalifa joriya ham va uni xalifani muftisi abu yusuf ham xullas aytmoqchiki mana yani bir oyat bu yerda keltirilishdan maqsad buni garchi masalan imom suyutiydek zotlar rivoyat qilgan bo'lsada boshqa ulamolar rivoyat qilgan bo'lsada bu ko'rinib turibdi umuman to'g'ri kelmaydi u abdulloh muborakdek zotlar xorun e, roshidlarnian shu musulmonni qonini to'kkan molini yegan deb ayblashligi yoki u e, yuqorida yuqoridagidek abu yusufni yer qozisiga ajablanayman endi men u e, meni bo'ynimga qo'yib qo'yior deb patvo bergan deb ayblashshi bunaqa narsalar abdulloh muborakdan uchratilimaydi odatda de. aksincha u kishi islohchi odam bo'lgan abdulloh muborak mana haligi qissada aytdik imom avzaiy ana shunaqa abu hanifa rahmaullohdan juda yam ko'ngli qolgan bo'lgan aslida abu hanifa rohmullohdan aslida imom aza ham abu hanifadek mushtahid faqat u kishiga shu orqa varotdan gap yetib borgan avzaiyga abu hanifa haqida abdulloh muborak shomga borganda abdullh azi bilan uchrashib imom avzai bilan gaplashganda avzaiy abdulloh muborakdan so'raydi kim edimanu sizlar tomonidan biri chiqqanmish abu hanifa degan deydi numon degan bittasi chiqibdi deydi hamma narsaga patvo berib yotibd ekan ray bilan deydi auzai muhaddis bo'ladilar yoqtirmaydilar abu hanifa hanidan shunaqa gaplar kelganda ki keyin abdulloh muborak nima yani, qiladi bir aylanib kelib abu hanifa rahmaullohni eng kuchli kuchli fatvolarini yig'ib keladi ya'ni haligi tam beriladigan fatvolarini yig'ib kelib avz ko'rsatadi mana shu fatvolarga qarang nima deysiz bir odam shu fatvoni beryapti ekan yani abu hanifaligini aytmaydi keyin avzaiy ko'rib shunday lol qoladi bu odam bilan tez meni uchrashtir deydi kim edi bu odam bu odam juda judayam ilmli odam ekan deydi aqlli odam ekan ana shunda imom abdulloh muborak aytadi ana shu siz yomon ko'rayotgan abu hanifa nomon sobit mana shu deydi shundan keyin uchrashib ikkalari yarashib ketadi abu hanifa rhloh bilan imom avzai shunga abdulloh muborak sababchi bo'ladi aytmoqchimanki abdulloh muborak abu hanifa rohimatullohdan ham u kishini shogirdi a abu yusuf rahllohdan ham unaqangi ularga piching qiladigan odam bo'lmagan u kishi mana yer qozisini ahvolini qara otangni hurmatini poymol qilaver shahvatingni bitiraver gunohi menga deyotgan bu qozini ahvolini qara deydigan odam bo'lmagan abdulloh muborak xullas bu tuhmatdan boshqa narsa emas bu ya'ni va xuddi shuningdek yana xorunu roshid bilan abu navvos shoir o'rtasida bo'lgan voqealarni zikr qilishadi bundan ham odamni peshonasi terlab ketadigan voqealar abu navvos biz kecha tafsir darsida ishora qildik bu kishini zumar surasini yettinchi qismida bir shoir bo'lganlar aslida u kishi endi ba'zi ayblovlar bilan ayblangan olloh biladi inilmaqoddam rasululloh salllohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek qilgan ishiga ketdi ular biz kovlamaymiz ularni qilgan ayblovlarini boshqalarni xullas lekin ayblovlar bilan har xil ayblovlar bilan ayblangan u kishi ham shahvat narsalari bilan shoir shoir bo'lgan shoir bo'lgandan keyin podshohlarga bir atab she'rlar aytganliklari bo'lgan xullas shunaqa ayblovlar bilan ayblangan abu navoz lekin aytdik u kishi vafot etganda tush Şü ko'rilgan tushda so'rashgan olloh sizga nima qildi deganda de, to'rt qator aytgan baytim uchun kechirdi meni degan va yostig'imni tagida turibdi u paytlar uyg'onib haligi odam qarasa aunao uyiga borib haqiqatdan yostig'ini tagida bitta qog'ozda to'rt qator she'r yozilgan bo'lgan kecha aytdik tafsir darsida mazmuni she'rni ya'ni ollohga nola qilgan senga men duo qilaman buyurganingdek qilib meni, meni rad qilsang kim meni mustajob qiladi faqat muhsinlar sendan umid qilsa mujrimlar kimdan umid qilsin deb allohga nolib kechirishini so'rab to'rt qator she'r şey yozilgan bo'lgan shu uchun alloh meni kechirdi deganlar xullas harun roshid bilan ana shu abu navvos o'rtasida har xil kıl tuhmatlar qilishgan holbuki abu navvos harun roshidni ko'rmagan o'zi uchrashmagan u bilan ya'ni hech uni oldiga kirmagan ham harun roshidni oldiga bir qancha shunaqangi bir bo'mag'ur gaplarni gapirishadi nima emish shu shoir abu navosni xorin rashidni xotini bilan aloqasi bo'lganmish ya'ni don olishib yurgan ekan deydi endi biz e'tibor unutmaylik <coughs> kim to'qigan deyapmiz bu tuhmatlarni shiyalar to'qigan abbosiylar xalifalariga ularni yomonotlik qilish uchun xuddiki umuviylarni yomonotlik qilgandek abu navosda o'sha harun rashid xotini bilan oldi berdisi bo'lganmish ya'ni don olishib yurganmish ha ho'p xorun rashidni xotini kim bo'lgan xorun roshidni xotini zubayda binti jafar ib mansur bo'lgan o'sha pokizalar pokizalarga deyilganidek bu ayol zubayda binti jafar solih ayollardan bo'lgan aslida bu kabada odamlarga hojilarga quduqlar qazib bergan hojilarni yani umra qiluvchilarni yo'liga yo'llarda shunaqa quduqlar qozib oromgohlar qurib bergan juda sadaqasi ko'p ayol bo'lgan xullas solih ayollardan bo'lgan podshohni xotini bo'lsada endi eriga o'xshagan horun rashid ham solih odamlardan bo'lgan dedikku ayoli ham shunaqa bo'lgan endi ayblov ana shu ayol bilan hozir abu navosni ikkalasini ana shu o'ynash bo'lgan deb ayblashisyapi nima emish <imitimus> bir kuni abu navvoz halifani qasriga kiribdi qarasa o'sha yerda horin roshid uxlayotgan ekan o'ranib yotganligidan uni horun roshidligini bilmabdida ustiga o'zini otib uboribdi abu navoz quchoqlab olibdi yotgan joyida xalifani xalifa hxalifa ko'pantakda yotibdida xalifaligini bilmagan uni xotini deb o'ylaganmi shui xalifa shunday boshini ko'tarib uni itarib yuborib nima qilyapsan ey abu navos desa uzr ya amirul mo'minin saida zubayda deb sizni xotiningizni deb deganmish endi qarangda buni qayerdan ajablanishni bilmaysiz buni ham deyapti birinchidan xorini roshidga tuhmat bu chunki bir odamni xotini ana shunaqangi o'ynash desangiz u erga tuhmatda u er ham shunaqangi bir posiq bo'lgan degani ikkinchidan zubaydaga tuhmat xorin roshid xotiniga uchinchidan abu navosga tuhmat yoki endi ham qarangki abu navvoz shunda o'zini o'zi fosh qilib xotininizni o'ylabman deydimi o'ynash bo'lib yurgan bo'lsa ya'ni aksincha odam unaqa paytda vaziyatdan chiqib ketishga harakat qiladiku to'g'rimi masalan amir men sizni yaxshi ko'rib ketdim quchoqlab keldi deydi to'g'rimi uzr xotinnizni o'ylabman deydimi bir odam hech zamonda ustiga otib yuborib erkak kishini ustiga o'zini otib otibyuborib qanaqa bir kurada turmaydigan gaplarda bular mana xo'p keyin shunday dedi ham deng harun rashid qo'yib qo'yami keyin abu navvosni chopib tashlaydi o'sha yerda to'g'rimi hali sen meni xotinimni quchoqlaging kelib yuribdimi deb qo'yib qo'ygan harun rashid hozir bularni gapi bo'yicha indamagan dayus bo'lganmi harun rashid qanaqa qilib bir yil haj qilib bir yil jihod qiladigan odam dayus bo'ladi jonini jabborga berib nimaga jihod qilib yuribdi unaqa dayus agar dayus bo'lsa kishi xullas ochiq tuhmatdan boshqa narsa emas mana bu shealar tomonidan to'qilingan narsalar endi to'g'ri kimdi aytishi mumkin nahot shuni bir ozgina bo'lsa ham baribir shu gap chiqishligiga asos bo'lmaydimi asos bo'laveradi hamma narsaga masalan aytdikku osha onamizga tuhmat chiqishligiga ham asos bo'ldi noto'g'ri asos asossiz asos u ha shunchaki bir erkak bilan kirib kelyaptilar sahrodan ana shuni zino qilganga chiqarib yuborishdi shunga o'xshash aytmoqchiman bu yerda ham endi bir marta abu navvos bilan endi harun rashidni xotinini biron joyda bir gaplashganini bir narsa qilganini ko'rib qolishgan bo'lganmi endi ana shundan bular don olishib yuribdi degan gaplarni chiqarishgan xullas oddiy oddiy narsadan chiqib ketadi mana shunaqangi katta katta ayblovlar tuhmatlar mana aytdikku muso alayhissalomga bani isroil tuhmat qilib erkakligida ishkal bor ekan musoni deganida ham o'zlaricha asosi bor edi ularni ham u asoski muso biz bilan cho'milmaydi hech avratini ko'rsatmaydi bizga lekin asossiz asos bu avratini ko'rsatmasa bir ishkali bor deganimi qanaqa qonun bu aslida fazilatku inson avratini ko'rsatmasligi men avratimda ishkali yo'q deb ko'rsatib yurish kerakmi avratini qanaqangi kallalar borda dunyoda mana ana yani shunga o'xshash bu yerda ham hamma narsada odam de, to'g'ri ha bir gap bor deyishligi mumkin bir gap bo'ladi ham kerak bo'lsa lekin siz o'ylagan gap bo'lmaydi odamlar ko'pirtiradi vahma qiladi xuddi shuningdek harun rashidni o'g'li amin degan xalifa uni ham aroqxur deb ayblashgan shiyalar o'zi mana bir ag'oniy degan kitob borda tarixda ag'oniy şey, degan o'sha ag'oniy degan kitobda ana shu to'la oldi qochishdi shu xalifalarga ayblovlar tuhmatlar yozilingan o'shandan olib keltirilnyapti mana bu ham amin o'sha şey, haron rashidni o'g'li r deyishadi keyin esa aytishadiki u o'sha abu navvosni o'ldirishni işte istaganmish abu navvos aroq ichib yurganligi unga yetganda mana qarang horun ha, rashid demak o'lib ham ketganki abu navvos tirik bo'lgan abu navvos harun rashidni ustiga o'zini otib yuborib xotininizni o'ylabman desa ham demak horun rashid qo'yib qo'yavergan uni keyin undan keyin harun rashidni o'g'illari kelib abu navvosni o'ldirgan o'ldirmoqchi bo'lgan mish shunda ham nima uchun u ayasiga buni o'ynash qilgani uchun emas o'ynash bo'lgani uchun aroq icharmish abu navoz o aroq o'ldiriladimi islomda aroq ichsa zaralanadi yuz marta aroq ichsa ham daralanadi boshqa narsa qilinmaydi hech qayerda o'ldirish yo'q aroq ichganligi uchun ha keyin qarang ho'p aroq ichdi ham deylik abu navoz aroq ichgan bo'lsa aminni o'zini ham aroq ichganligida ayblashgan halifa aminni o'zi ham aroq ichib turib aroq ichgani o'ldiradimi aksincha ulfat bo'ladiki ikkita alkash to'g'rimi kel deb mana birovni dardini tushunadi qo'rqmaydimi halifa hozir o'zi ham aroq ichib yurib bir aroq ichgan odamni o'ldirib yuborsa ertaga bu jazo o'zini ham boshiga kelishidan bugungi kunda mana aytishyaptiku olloh biladi lekin hech ajab emas zinokorlarda unaqa narsa hech ajab emas fransiyani prezidentini mana o'zi u giy deyishyaptiku uni shuning uchun ham o'shalarni tushunadi hammasiga kelinglar men sizlarga boshpana beraman deb yotibdi de. o'ldirgani yo'q ularni aksincha bitta kiyni o'ldirib qo'ying birinchi o'rinda o'sha chirqillab chiqadi nimaga o'ldiryapsan deb men hamkasbim deydida uni ana shunga o'xshab aytmoqchimanki agar xalifa amin o'zi ham araqxur bo'lsa nega araqxurlarni o'ldiradi o'zini hamkasblariku o'zi bir birini tushunadiku ular agar o'shunaqa bo'lsa demoqchiman xuddi shuningdek xalifa mutavakkil haqida aytilingan yani, ayblovlardan biri yana u ham shu o'yin kulgiga berilganmish hop o'yin kulgiga berilgandir ham deng lekin qanaqa o'yin kulgiga ko'p joriyalarga oshiq bo'lib yurganmish bu joriyalar adiba shoira joriyalar bo'lganmish she'r aytadigan qo'shiqchi joriyalar ya'ni balki hozir bularni joriyalaridan shunday she'rlar aytganini shunday vaznlarga solib she'rlar aytganini zikr qilishadiki tartib bilan bir go'zal ma'nolar bilan she'rlar aytgan u hattoki ularni karomatlari bormish joriyalarini yana aytmoqchiki bir narsaga e'tibor beriy joriya kim o'zi joriya joriya arablardan hech kim joriya bo'lmaydi avvalgi zamonda arablar musulmon bo'lgan hammasi joriya yo rumdan bo'ladi yo forsdan bo'ladi yoki barbarlar qoravoylar o'shalardan bo'ladi arab bo'lmaganlardan joriya bo'ladi to'g'rimi hop endi qarang joriya hech qachon mana rumlik bir joriya yoki bir forsdan turkdan kelgan bir joriya arab tilini arab shoirlaridek mukammal o'rganib qisqa muddat ichida juda pur ma'no vaznlarga solib qofiya bilan she'r aytadigan bo'lib ketadimi hech zamonda masalan o'n yildan beri arabcha ma'lumot ichida yuraman men o'zim masalan o'n besh yildan beri lekin she'r aytolmayman arabcha o'zim to'qib ya'ni u qiyin narsa she'r aytish arab tilini vazniga solib uni juda judayam pur ma'no qilib keyin aslida odam o'zini tilida she'r aytishligi ayti ham qiyin narsa endi hozir o'sha romdan forsdan kelib qolgan joriyalar shu darajada shoira bo'lgan ekanki ularni haligi varaq varaq xalifalarga sevgi izhor qilib she'rlar aytganini keltirishadi arabcha she'rlar qofiya uni ichidagi ma'nolariga qarasangiz juda pur ma'no she'rlar ana shuni aytyapti to'g'ri kelmaydi bu narsa tarixga qanday qilib kechagina romdan forsdan kelib qolgan joriya shoira bo'lib ketadi adiba bo'lib ketadi bir yil ikki yilni ichida arabcha she'r aytadigan bo'lib s xalifalarga sevgi izhor <laughs> qiladigan bo'lib ya'ni ochiq to'qilganligidan boshqa narsa emas bu mana bu rivoyatlarni ochiq to'qilganligini bu ko'rsatadi deyapti va o'shani shu mubolag'alik darajada chiqarish uchun qancha charchashgan bu tuhmatchilar ya'ni uyushtirishgan demoqchi shulardan bir misol mana ali ibn jahmdan rivoyat qilinadi xalifa mutavakkilga bir joriya sovg'a qilinibdi uni ismi mahbuba ekan toifada katta bo'lgan ekan u arab tili adab arab adabiyotini o'rgangan ekan va she'rlar aytar ekan xalifa mutavakkil uni yaxshi ko'rib qolibdi so'ngra bir kun jahli chiqibdi undan osha joriyasidan qolgan qasrdagi hamma joriyalarni u bilan gaplashishdan man qilib qo'yibdi hech qaysisin gaplashma unbilan degan keyin o'sha alibi jahm aytadi bir kun men xalifa mutavakkilni oldiga kirdim menga aytdiki xalifa men bugun tushimda shu mahbubani ko'ribman ya'ni yuqoridagi joriyani u bilan kelishganimishman men ya'ni urushib qoldiyu ikkalasi joriyasi bilan yarashganimishman men u ham men bilan yarashganimish nima qilsam ekan yarashsamikan deyapti ekanda halifa endi shu joyini ham qarang halifa joriya bilan yarashsamikan deb o'tiradimi olib kel joriyani deydi to'g'ri bo'ldimi bo'ldi to'g'rimi end o'tiradi yarashsammikan u nima joriya u malikami u yarashsammikan urushsammikan deb o'tiradigan qasr to'la joriya bo'lsa xalifalarni o'zi kerak bo'lsa rivoyat qilganlarda ko'p ularni mana shunaqangi shunaqangi darajada joriya ko'paytirgandan ularga xotin zotini qizig'i qolmay qolgan u hech qachon odatda mana bunaqangi o'shiq bo'lib yuradigan bo'lmagan odatda kimda uchraydi bunaqa narsa ana shu xotin ko'rmagan odam qiziqadi xotinga hamma yog'i xotin bo'lgan odam odatda u qiziqmaydi dunyodagi eng chiroyli ayolni oldiga olib kelib qo'ysangiz ham uni ko'zi to'q bo'lib ketgan to'yib ketgan xotin zotidan ya'ni Ha. mana endi hozir xalifani ana shunaqa deb tasvirlashyaptiki şey qasr to'la joriya emishda keyin bir joriya bilan yana kelishsamikan tushimda ko'rdim deb yurgan emish halifa ho'p keyin aytibdiki yuqoridagi ali ibn jahm yaxshi tush ko'ribsiz ya degan isloh qiling o'rtangizni deganda de, joriyagiz bilan halifa aytibdiki mutavakkil yani tur unda ketdik qaraylikchi nima qilyapti ekan u mahbuba oldiga boraylikchi degan turdik mahbubani hujrasiga keldik qarasak dutor cholib she'r aytib yotibdi ekan qo'shiq aytib yotibdi ekan deyapti shu joydan boshlandi tuhmat qarang hozir shunday tasvirlashyaptiki xalifani uyi ishratxona xuddiki hamma joriyalar bir chekkada dutor cholib qo'shiq aytib yotibdi konser zalidek qilib tasvirlashyaptida xalifa mutavakkil ham asli sunnatni tiriltirgan halifalardan bu yuqorida aytdikku bu xalifalar qaysi shiyalar ahli bidatlarga qarshi bo'lsa hamma tuhmat ana shuni boshiga yog'dirilgan xorun rashid ham xuddi shunday ahli biddat shiyalar gazandalarga qarshi bo'lgan xalifa mutavakkil ham xuddi shunday muh sunna deyiladi sunnatni de, tiriltirgan xalifalardan ko'ryapsizmi qarang sunnatni tiriltirgan sari buxtonni yog'dirishgan shiyalar uni ustiga sunnat tiriltirgan odam uyni har bir chekkasi joriylarga dutoh chaldirib qo'yadimi shunaqa qilib hop bunaqalari bo'lgan abbosiylar xalifalarini umaviylar xalifalarini ham bunaqalari bo'lgan qo'shiq eshitaydiganlari lekin endi u sunnatni tiriltirganiga unaqa narsani tuhmatda ayblanmaydi masalan yazid ib moviya shunaqa ayblovlar bilan ayblangan bu yazidim moviya shunaqa bo'lgan degani umar ibn abdulaz shunaqa bo'lgan degani emasku ha desa ikkalasi ham bitta oiladan chunki umumviy ikkalasi ham deb osmon bilan yercha farqi bor xuddi shunga o'xshash abbosiylar xalifalardan shunaqangi ishratparastlari bo'lgan bo'lsa ham xususan oxirgilari ularni shu abbosiylar ularni qo'lidan ketgan vaqtdagi abbosiylik xilofot ya'ni qo'lidan ketgan vaqtdagi xalifalari lekin bu xorni rashid mutavakil ular unaqa odamlar bo'lmagan xullas ujoriya qasrda aylanib e, nima hujrasida yoki hujrasini aylanib ashula aytib yuribi kan

bu bir joriya kechagina bir rumdan forsdan kelib qolgan ayol bunaqa narsani aytishi qiyin narsa aytyaptiki qasrda tinmay aylanaman hech kimni men ko'rmayman kimga shikoyat qilsam menga gapirmaydi xalifa man qilib qo'ydiku chunki xuddiki men kechirilmas gunoh qilgandayman meni xalos qiladigan tavba yo'qdek menga bir shafoatchi bormi podshoh oldiga kirib menga o'rtakashlik qilsa podshoh kelib meni ziyorat qilib isloh qilsa o'rtamizda meni xonamga kelib meni isloh qilsin men bilan o'rtasini bomdod bo'lgandan keyin yana qaytib meni hajr qilib qo'ydi u xalifa ya'ni tongga yorishgandan keyin maqsadi endi yarashuvdik o'zi yana endi xalifa mendan yuz o'girib qo'ydi deb xullas nolib ashula aytib yotibdi kan dutor chalib shunda mutavakkil eshitib qolib buni haligi nolasini bechorani tashqarida turib qichqirib yuboribdi yani, mahbub ham kel deganda keyin yugurib chiqibdi oldiga shunday poyiga tiz cho'kib oyoqlarini o'pib ketibdi halifani aytibdiki ey saiidim men bugun tushimda sizni ko'rdim debdi karomatni qarangda endi shunda tushimda men bilan kelishibsiz yarashibsiz desa halifa aytibdiki ey voollohi men ham bugun seni tushimda ko'rgandim debdi oshiq mashuqlar bir birini bir xil tushda ko'ribdida keyin yana halifa shunday qilib o'sha mahbubani o'zini avvalgi martabasiga qaytaribdi Yani doim o'zini oldida yuradigan joriyasi qilib yopbdi yana ana shunaqangi ishkallardan chiqqan haligi arab siymosida ana shu musulmonlar xalifasi siymosida tasvirlanib ming bir kecha degan ertaklar borku ana shunaqa bir salla kiygan soqol qo'ygan arab odam ya'ni musulmon degani bu şuna, bir uy ayollarni ichida yuradi faqat ishi fikri ana shu ni xotinbozlik ishrat ana shunaqangi qilib tasvirlashgan ha tarixda rivoyat qilinganda tarixda rivoyat qilinaveradida odam qancha solih odam bo'lsa shunchalik uni dushmani hasadgo'yi ko'p bo'ladi har narsani gapirveradida ular hozir mana bu gaplarna ham qarasangiz xalifani boshqa ishi şey, yo'qdek kelib bitta joriya bilan yermay qilib o'sha yerda uni kechirim so'rab bir biridan xuddiki haligi layl majnunni qissasidek qilib ularni ko'rsatishyaptida keyin xalifa mutavakkil qatl qilingandan keyin mana qarang xalifa mutavakkil hali o'tamiz o'ldirilgan u kishi nega o'ldiriladi yaxshi xalifa bo'lganda shuning uchun ham o'ldirilgan shialar tomonidan boshqa turk nimalari qo'mondonlari tomonidan o'ldirilgan u kishini mana umari abdualizni ham zaharlab o'ldirishdiku o'zini oilasidagilar qildi umar ibn abduzhm umaviylar qildi chunki yaxshi odamga shunaqa kuni yo'q endi o'ldirilishga borilgandan keyin xalifani qarang uni bunaqangi sha'niga tuhmat qilinishligiga hech qanday ajablanilmaydi xullas mutavakkil o'ldirilgandan keyin uni bu mahbubasi bo'g'ol kabir degan sarkardaga o'tib ketibdi bo'g'ol kabir degan yoki bag'ol kabir turk qo'mondonlaridan bu biz avval darslarda ishora qildikku abbosiylarni bir katta siyosiy islohot de o'ylagan xatolaridan biri turklarni olib kelib armiyaga qo'ygan ular kuchayib ketib qo'mondon bo'lib hato abbosiylarni o'ziga inqilob qilib yuborgan keyinchalik o'shalarni qo'mondonlaridan biri al, bago, al kabir buyuk bag'o degan bir odam bo'lgan turklarni qo'mondonlaridan biri xullas o'shanga o'tib ketibdi keyin bu bujoriya keyin bir kun chaqirib o'tirib birga aroqxo'rlik qilishga chaqiribdi menga am ana shu avvalgi mutaakkilga rubob cholib ashula aytib berganidek menga ham ashula aytib ber deganda haligi mahbubiga qarab boshini egib o'tiribdi aytmayman deganda yaxshi ko'rmagan endi o'sha ohamkeli yaxshi ko'rganda u ayt qo'shiq debdi haligi yuqoridagi bag'o o'zini kasalga solibdi u jorya qasam ichibdi aytasan degan bo'lmasam hozir yomon qilaman degan rubobni olib kelgan ayt dedi keyin rubobni qo'ygandan keyin o'sha yerda eski xalifalarni sog'inib ashula aytib beribdi xullas joriya mana bu yerda bir olti qator yetti qator she'rini keltiribdi muhimemas bizga bu xullas o'sha eski xalifalarni sog'inib battar haligini jahlini chiqarib bag'oni turk sarkardasini shunaqa qilib ashula aytib beribdi keyin shunda bag'oni jahli chiqib ketdi sarkardani va uni qamoqqa tiqishga buyurildi shundan keyin qaytib ko'rilmadi o'sha qiz yo'q bo'lib ketdi shunda qamoqda ho'p endi mayli turklarni askarlari sarkardalari bag'o unga o'xshaganlarda bunaqa narsalar bo'lgan bo'lishi mumkin lekin endi yuqoridagi mutavakilda bunaqangi maynavozchilik bir ayolda deb shunaqangi oshiq mashq bo'lib yurish degan narsalar bo'lmagan bunaqa gaplar xullas bu gaplarni nimaga gapiryapmiz biz ibrat shiyalar bu maras toifa kim ularga qarshi bo'lsa hammasiga tuhmat qiladi o'zini ahli paytidan bo'lsa ham abbosiylarni ham mana shunaqangi sunnat tarafdori bo'lgan xalifalariga ana shunaqangi tuhmatlarni qilishgan bular shuningdek yana bir ayblovlardan biri abu aynodan rivoyat qilinadi u aytadiki o'sha xalifa mutavakkilga bir joriya berilibdi shoira joira ekan u ismi fazil ekan mutavakkil unga aytibdiki sen shoiramisan debdi joriya aytdiki shunday deyishadi meni sotganlar va sotib olganlar debdi bizga bir she'rlaringdan aytib ber desa keyin u ham shunaqa mana yani she'rlarni keltiribdi xalifalarni maqtab she'rlar aytib bergan deyishadi bu ham shunaqa mayli bo'lgandir shoira bo'lgandir yoki sotib olgandir nimasi ayb buni endi shu ham gapiriladigan narsa nima qilib sotib olsa olsaa shoira bo'lgan bo'lsa shunga o'xshash hijriy to'rtinchi asrlarda to'qilingan rivoyatlardan biri azudud davla degan bir amir bo'lgan ular ham o'sha turklarni amirlaridan abbosiylar davlatini shu qo'llaridan keyinchalik egallab olgan abbosiylar davlatini u odam shu adudid davla degan xalifa xullas amiro jamila al hamdoniyaga sovchi qo'yibdi kim bu jamila hamdoniya avvalgi xalifalarni qizlari xotinlari bo'lganda bu jamila hamdoniya aytibdiki men senga tegmayman degan keyin uni u qamoqqa olib adudid davla yuqoridagi jamilani jamiki mol mulkini musodara qilibdi va unga bo'yniga soliq solib qo'yibdi ishlab menga ana yani, shu pulni olib kelib turasan degan xalifalarni qiziga shunaqa qilyapti agar shuni ado qilmasang yani pul topib kelib bermasang unda borib o'sha fohishaxonaga borda fohishalik qilib pul top debdi 'shu zimmangga solingan soliqni menga ado qil degan keyin oxiri borib shu pul topib qiynalib yurgan joyida bir kun o'ziga vakil qilingan qo'riqchilarni g'aflat vaqtidan foydalanib u ayol qochib ketibdida o'zini dijla daryosiga tashlab o'ldiribdi degan gaplar ham bu ham o'sha abbosiylarga qilingan tuhmatlardan biri hop bu ayol o'zini dijla daryosiga otib o'ldirganligi bor to'g'ri rivoyat qilinadi lekin pohshaxonaga borda pul topib kel kerak bo'lsa pohshalik qilib bo'lsa ham degan gaplar adudud davla abbosiylar xalifalaridan yoki o'sha abbosiylarni xilofotidan kelib chiqqan xalifalardan o'tamiz hali ularni u ham unga tuhmat xullas xullas endi mayli bu hammasini bu narsalarni tuhmatlarni gapirib o'tirishimiz shart emas maqsad aytyaptilarki agar xalifalar shu darajada haddan oshgan o'yin kulguga lag'uga berilgan ahmoqona ishlarga berilgan bo'lsa davlat ishlarini shuncha siyosatini kim qilgan yani biz hozir abbosiylarni o'rganamiz katta siyosiy odamlar bo'lgan ular kim davlatni himoya qilgan rum buyoqdan Biodan, oşa, Hintlar, bu yoqdan o'sha forsni sarqitlari hindlar afrikanlar shuncha bu abbosiylar davlatini yiqitishga ko'z tikib turgan toifalar ichida bir davlat yiqilmasdan besh yuz yigirma to'rt yil davom etishligi bunaqangi ahmoqona odamlarni qo'lida qanaqa qilib imkoni bo'ladi agar bular shunaqangi ahmoqona odam bo'lgan bo'lsa deyapti mana umaviylarni siyratida ko'rdik yuz yilga yetmadi ularni xalifaligi lekin ana shunaqa maishatga o'tishuvdi oxirgilari shunday yiqilib ketdi davlat agar endi abbosiylar ham o'sha şu boshidan shunday bo'lgan bo'lsa katta katta xalifalari ham xorun rashid mutavakkilga o'xshaganlar qanaqa qilib besh yuz yil boshqarildi davlat deyapti siyosati kim himoya qildi u davlatni ular joriyadan bo'shamagan bo'lsa kim askarlar jo'natdi rumga qarshi himoyalanish uchun buyoqdan turklarga qarshi masalan majusidunda turklar va ahyonan o'zlari shu askarlarni birinchi safda turib jang qilardi mana xoron rashidga o'xshagan xalifalar bir yil jang qilardi dedikku bir yil haj qilardi ahyoonan xalifalarni bolalari ketaredi bunaqangi shahvatparast odamlarga jihod qilib o'zinimi bolasinimi hayotini xatarga tikishlik nima keragi bor agar shunaqa shahvatparast bo'lgan bo'lsa o'zi jihod shunaqa narsaki bunaqangi shahvatparast odamlarni ichidan siqib chiqaradi jihod olmaydi hech qachon shahoatparast odam xalifalar shahoatparast bo'lgan bo'lsa qanday jihod qilyapti o'zini bolalarini aka ukalarini jo'natishardi amakilarni bolalarini jo'natishardi a endi ma'lumki podshoh qanaqa bo'lsa uni atrofidagilar ham o'shanaqa bo'ladi agar podshohlar shunaqa shahovtparast bo'lgan bo'lsa uni atrofidagilar mana qanaqa qilib bunaqngi sarkardalar bo'lgan ular ham shunaqa bo'lishi kerak edi shahoatparas agar xalifalar shunaqangi darajada ahmoqona ishlarga mukkasidan ketgan bo'lsa biz butun ummatlar ichida islom tarixida faxrlanadigan eng rivojlangan hayot shu abbosiylar hayoti deymiz uni kim tiklab berdi ya'ni sivilizatsiya me'moriy jihatdan me'moriy jihatdan ham va ilmiy jihatdan ham dunyoviy ilmlar masalan astronomiya deysizmi fizika kimyo matematika diniy ilmlar ham tabobat deysizmi hammasi abbosiylar xilofatida rivojlangan hamma joriyadan bo'shamagan bo'lsa qayerdan chiqdi shuncha ulamo qayerdan chiqdi xalq podshohga qarab bo'ladi to'g'rimi mana hozirgi podshohlar ana shunaqangi haromdan bo'shamayotganligi uchun odamlar ham haromdan bo'shamayapti maktabga boring universitetga boring kollejlarga boring hamma yigit qizlarni dardi shu ikkita ikkita bo'lib juft bo'lib olishgan hammsi sevib ya'ni ikkita ikkita bo'lib jup bo'lib olgan hammasi paxtaga borsa ham hammasi bir biri bilan o'ynashishgani boradi maktabga borsa ham hammasi bir biri bilan o'ynashishgani boradi o'qish uchun boradigan juda ham kam nimaga chunki podshohlar shunaqa boshliqlar ana shuni aytyaptida agar boshliqlar bo'lganda shunaqa bo'lganda boshliqlar xalq ham shunaqa bo'lardi agar xalq ham shunaqa bo'lganda shuncha ulamo qaydan chiqardi tarixda biz faxrlanayotgan ulamolar to'g'ri abbosiylar xilofotida bunga o'xshagan hodisalar bo'ldi lekin oxirlarida biz abbosiylar xilofotini ekanmiz to'rt bosqichga bo'lib o'rganiladi birinchisi izdihor davri ya'ni gullab yashnash rivojlanish kengayish davri eng yaxshi yaxshi xalifalar o'tgan u zamonlarda ikkinchisi turklar isti'lo qilish davri abbosiylik davlatiga odiu turklarni askar qilib olib kelishgan oxiri o'zlari boshliq bo'lgan ular uchinchisi saljuqiy turklar istilo qilish davri yoki uchinchisi for, forsliklar turklardan keyin forsliklar forsliklar davlatga istilo qilish davri ya'ni shiyalar shiyalar davlatga istilo qilish davri to'rtinchisi keyin saljuqiy turklar abbosiylar davlatiga istilo qilish davri egallab olish saljuqiy turklar abbosiylarga egallab olgandan keyin abosiylar davlati ana shundan keyin abbosiylar orqaga ketishni boshlagan shundan yiqilgan o'zi oxiri shu saljoilardan keyin abbosiylar yani, ham yiqilgan shu bilan an o'sha bosqichlarda bo'lgan bu ikkinchimi uchinchimi to'rtinchimi bosqichlarda bo'lgan unaqangi mashatparastliklar lekin boshidan unaqa deb mana katta katta harun rashidga o'xshagan xalifalarga tuhmat qilish yaramaydi bu narsa xullas mana shuning uchun ham aytamizki deyaptilar bizni shunaqangi mana huzoratimiz ya'ni tarixdagi sivilizatsiyamizni islom sivilizatsiyasi deyiladi buni ana shuni bino qilgan kishilar buyuk odamlar bo'lgan ular bunaqangi tuhmatlar yaramaydi ularga lekin tarix shu g'arazgo'y odamlarni qo'lida qolgandan keyin ularni sha'nini ko'p tushirgan obro'sini to'kkan ya'ni shiyalarni qo'liga qolgandan keyin deyapti chunki aytyapmizku mana hozir ana shu shiyalar egallagan abbosiylar davlatini keyin keyin bilgandek qilib yozgan tarixni o'tmishdagi xalifalar haqida xususan ko'p tolib ilmlar o'sha zamonda va e, ko'p shu ilm ulamolar ular berkinib ketgandan keyin ya'ni o'zini chetga tortishganda aralashishmagan davlatga e, mana ko'pincha Ibn i kitoblarini o'qisangiz ham mana shu narsani ko'rasiz umuman davlatga aralashmaslik kerak deb yashaydi har doim yashagan ana shunaqangi ko'p ulamolar o'zini tortgandan keyin deyapti ko'p mana bunaqangi shovvoz ulamolarga ana shu fursat tug'ilgan o'zi bilgandek qilib tarix yozishga ana shu uchun ham hozirgi kunda aytyapmiz mana haq ahli haqni aytmasa botil ahli o'zini haqne o'ylaydi deyiladiyu ana shunga o'xshash hozir ham ulamolar mana haqiqatlarni ko'pchiligi aytmayotganligi sababidan hozir hammasida bir gap bor kim aytdi sen aytgan gapni deb turaveradi mana shuni javobi bor ertaga olloh huzurida ulamolarni bo'ynida bu, bu. ko'p odamlar keyin shunda o'zini hoshimiy nasabga nisbat berib o'zini atrofiga odam to'dalay boshladi musulmonlar ahli baytni yaxshi ko'rishligidan foydalanishdi haligi kanaga o'xshab ish qila boshlashdida xullas ahli baytman desa qarasa hamma atrofiga to'dalanadi yolg'ondan o'zini ahli baytman deydiganlar chiqqan ya bizda ham chiqdiku yaqinda mana bir tabibmi kim baxshimi meni deydi bobom arabistondan kelib qolgan deydi arabistondan kelgan bo'lsa bo'ldimi sen rasulullohni nasli bo'lasanmi men deydi o'sha payg'ambar zurriyoddanman deydi payg'ambarni zurriyoddanligiga dalil arabistondan kelib qolgan ekan arabistonda abu lahaf ham yashagan jahl ham yashagan hamma kofirlar ham yashagan o'sha yerda qur'on tushgan zamondagi arabistondan bobong kelib qolgan degani bo'ldi sen payg'ambarni avlodisan degani emas ana shunaqa qilib men dadam arabistondan kelib qolgan deb hamma o'zini hoshimiy qila boshladi ahli paytchi ya'ni bilishdida deyapti de musulmonlar ahli baytni yaxshi ko'radi ularni hammasini o'zini saltanatga umidi bor edi shuning uchun o'zini ahli baytga nisbat berardi toki atrofida odamlar jamlanishligi uchun keyin tabiiyki odam to'dalangandan keyin davlatga qarshi harakat boshlardi mana shu harakatlardan biri zinjiylar harakati afrikanlar qoravoylar hammasi o'zi afrikadan olib kelingan ular ham hammasi hammasike men dadam o'zi payg'ambar zurriyoddan bo'lgan ekan deb ahli baytga o'zini nisbat berib qoravoylar <laughs> ham ular <laughs> ham sal bo'lsa abbosiylar <laughs> davlatini yiqitib yuboray degan yuzlab yil urushilgan shularga qarshi abbosiylar <laughs> o'sha qoralarga qarshi qoralar yiqitib yodigan davlatni lekin alhamdulillah oxiri ularni bu qo'zg'oloni bartaraf qilindi ubaydiylar davlati ya'ni fotimiylar o'zlarini fotimiy deb olgan bular mana fotima alayhissalomni deydi zurriyoddanmiz biz deydi roziyallohu anhu davlat tuzib olgan fotimiylar degan misrni egallagan bular shomni mintaqalarini egallagan katta joylarni egallab olishgan qoromitiylar arabiston saudiya yarim orolini egallab olgan bularkabaa kabadan, kaba'dan qora toshni o'g'irlab ketishgan hajrl asvatni kaba hajr asvatsiz qolgan tasavvur qilyapsizmi o'g'irlab ketib borib o'zlarini yani, bir mintaqasiga o'rnatib o'sha yerda ma bahran tomonlar o'sha yerlar deyiladi arabistondagi joylar xullas saudiyadagi o'sha yerdan kaba qilamiz deb o'g'irlab ketishgan kabani qora toshni hammasi o'zini bular ham ahli baytga nisbat bergan qorog'utiylar shiya ya'ni botiniy firqalar chiqdi buni orasida shiya bular ham botiniy firqalar haligi hamma narsani tagida gap bor sen tushunmaysan uni sufilar mana shundan chiqdi botiniylar ana shundan turklar ham ta'sirlandi keyin turklar usmoniylik xilofoti tiklandiyu ho'p yaxshi yo'qdan ko'ra lekin usmoniylik xilofotini buzgan shu e'tiqodlardan biri ham ya'ni buzgan deganda qay darajada endi kofir boshqa demoqchi emasman baribir o'sha xulafa roshdinlardek yoki ulardan keyingi hech bo'lmaganda mana ummaviylardek baribir shunaqangi sog'lom ahli sunna va jamoa aqidasidan ularni baribir qisman buzilishiga sabab bo'lgan bu, suflik kirgan ularni ichiga qarasangiz faqat ana shu hamma narsani gap tagida gap bor qilib tushunishadi ular ya'ni botiniy degani ana shu sen tushunmaysan yani? gap tagida gap bor shu shiyalar suflarga teggan odat mana shu narsa han aytdiu ularni birini piri zino qilib yotibdi ekan zino qilib deganda eshak bilan qo'shilib yotibdi ekan nima qilyapsiz ferim desa teginma ferga gap bor gap tagida degan keyin ishini bitirib bo'lgandan keyin nima qilayotgandiz desa ho bir dengizda kiyma cho'kiyotgandi o'shani yamyotuvdim degan xuddiki o'zini xizrga o'xshatishadi bular xizrni mana hamma qilgan ishini tagidagi boshqa gap bo'lardiyu bolani o'ldirdi gap tagida gap bor edi kemani teshib qo'ydi gap tagida gap bor edi devorni tiklab qo'ydi gap tagida gap bor edi ana shunaqa hamma narsa haqiqat yo'q dunyoda hamma narsani tagida gap bor ana shular botiniylar deyiladi ana shunday qilib ko'p tarixchilarga ham hatto bu ishlar chigallashib ketib ya'ni abbosiylar xilofati juda chigal xilofatda masalan ummaviylardaidek bir xil aqida bir xil mazhab bo'lib davom etmagan mazhab illat illatlar millatlar firqalar g'ij g'ij har xil toifalar chiqqan ichidan yuzlab toifalar ana yani shu uchun tarixchilar hattoki chalkashib ketib bir o'sha abbosiylar xilofotda chiqqan toifalarni e, nomini va ularni hammasini aybini abbosiylarga to'nkaydi deyapti abbosiylar botiniy bo'lgan deydi ba'zilar abbosiylar botiniy bo'lmagan ularni ichidan chiqqan mana shu marazlar botiniy bo'lgan abbosiylar shiya bo'lgan deydi abbosiylar asli shiya bo'lmagan ularga muxoliflar shiya bo'lgan ularni davlatini ichida abbosiylar sufi bo'lgan qoromutiy bo'lgan fotimiy bo'lgan deydi unday emas hammasi ular shu abbosiylar ichida tarqagan firqalar ya'ni davlat ya de, yani. bir butun bo'lmagan xullas shunaqa firqalarga bo'linib ketgan keyinchalik ho'p mana shu birinchi edi biz aytdik abbosiylar davlatini tushunishimiz uchun to'rtta muqaddima bor dedik o'shani tushunishimiz kerak hozir birinchisini tugatdik shuni bu nima edi shiya harakatlarini o'rgandik vaularni abbosilarga qilgan ayblovlarini o'rgandik ikkinchisi endi abbosiylar davlatini tushunish uchun kerak bo'lgan muqaddima askarlar davlat muqaddarotlarini egallab olgani ya'ni davlat mansablarini maqomlarini egallab olganligi bundan ham abbosiylar davlatiga juda katta shikast yetgan askar qanday davlatni egallab oldi desa mana ana shuni hozir o'rganamiz avvaldan kelamiz masalani tushunishimiz uchun aslida rasululloh sollallohu alayhi vasallamni zamonida doim bir askarlik vazifasini bajaradigan maxsus bir toifa yo'q edi yomsa armiya degan narsa yo'q edi rasululloh sallloh alayhi vasallam zamonida chunki ummat armiya edi o'zi ayoliyu erkagi yoshiyu qariz yetti yoshdan yetmish yoshgacha to'g'rimi yani sahobalar bolalari talashib yotardi men ham jangga chiqaman deb o'n to'rt yosh o'n besh yosh bolalar armiya degan narsa yo'q edi rasululloh sallallohu alayhi vasallam ummat o'zi armiya edi xuddi shunday xulofoyroshdinlar zamonida ham to'rtta xalifa o'tgan zamonda ham armiya degan narsa yo'q edi musulmonlar o'z uz o'zidan ixtiyori bilan askar safiga qo'shilishga yugurishardi jonini berib ya'ni jihod qilardi bu aqidadanda bu narsa uni majburlab hozirgidek mana armiyaga quvllab olib ketishga hojat yo'q bo'lgan ko'ryapsizmi odamzod o'zini o'zi qanday qiynaydida o'sha odamzodga achinasiz hozir qaysi davlatga qarang armiyaga odamlarni chaqiraveradi chaqiraveradi o'n sakkiz yoshdan odamlar bormay qo'ygandan keyin oxiri uydan ushlab ketishni boshlaydi armiyaga mana yaqinda rossiya ham armiyani majburiy qilyapti shu paytgacha majburiy emas edi askar bormayapti chunki armiyaga kimga zarur hamma askarni borib suriyada libiyada urushtirib yotibdi rusiya kimga zarul odamda aqida bo'lmagandan keyin nima qiladi u borib armiyaga ana shuning uchun endi majburiy qilishga o'tyapti armiyani boshqa davlatlarda ham shunday qarasangiz mana hali urush bo'lgani yo'q hali urush bo'lib ketsin keyin ko'rasiz majburlab olib ketish leydi uyda o'tirolmaydi mana urush yillarida eskilar qarilar aytadi hammasi hammani olib ketardi deydi shu o'n besh yoshdan boshlab oltmish yoshgacha bo'lgan ellik yoshgacha bo'lgan hammani qo'ymay armiyaga olib ketardi majburiy deydi urush vaqtida ha endi aytyapmizki islomda ana shunaqa bo'lmaydi odamzodga agar aqida kirgizilsa majburlab olib ketishing shart emas o'zi boradi buni tasdig'i mana qarang hali biz islomiy davlat tiklaganimiz yo'q to'g'rimi hech qanaqa xalifalik tiklaganimiz yo'q lekin odamlarga musulmonlarga oz moz aqida kirgandan keyin chegaralarni kesib o'tib jihodga ketyapti odamlar qarang kofir davlatlar o'n sakkiz yoshdan ellik yoshgacha majburiy armiya deb uydan ushlab ketib ko'chada yigitlar qochib yuribdi armiyaga bormayman deb hamma davlatlarda de qarasangiz shunaqa armiyani majburiy qilgan davlatlarda musulmonlarni qarang endi deyapman musulmonlarni chegaralarni buzib o'tib qamalish xatarini bilsa ham umri qamoqda chirib ketish xatarini bilsa ham chegaralarni buzib o'tib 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 shuncha xatarni ichidan jihod qilaman ya'ni armiyaga boryapti u ham shomga ketyapti afg'onistonga ketyapti mana to'g'rimi ko'ryapsizmi sen insonlarga aqida ber odamlar o'zi hech narsaga qaramay armiyaga qo'shiladi majburlab uyidan olib ketish shart emas uni armiyaga borasan deb bo'lmasam jazolayman deb odamlarni kim qanaqangi o'zini shaxsiy g'arazi yo'lida qurbon qilgandan keyin kimga yoqadi armiyaga borish o'zini bir manfaati yo'lida siyosiy manfaati yo'lida qurbon qilgandan keyin ana shuning uchun ham aytyapti mana musulmonlar o'zi shunday armiya safiga yugurardi deyapti jihod uchun har qachon bir chaqiruvchi chaqirsa jihayaal jihad deb odamlar o'zi ketardi mana xotinini tashlab ketardi kuyov bolalar va xalifani ishi bor yo'g'i o'sha armiyaga yig'ilgan odamlarga bittasini amir qilib qo'yardi qo'mondon qilib qolganlar yani, masiyatdan boshqa o'rinda unga itoat qilardi amir esa o'z navbatida har bir armiyani bo'linmasiga qo'mondon tayinlardi masalan o'ng qanot chap qanot markaziy orqa old otliqlar piyodalar kamonchilar va hokazo yani, mana shunaqa qilib hammaga o'zi alohida alohida bosh qo'mondon kichkina qo'mondonlar tayinlab chiqardi <laughs> va ayg'oqchilar jo'natardi dushmandan havo haordan xabardor bo'lish uchun shuningdek xalifani oldida ham maxsus bir guruh armiya vakillari qolardi askarlar chunki uni o'zini xos buyruqlarini ijro qilish uchun hududlarni masalan amalga oshirish uchun odamlarni bosish kerakku ya'ni xalifani yonida shuning uchun xos askarlar ham bo'lar edi hududlarni ya'ni jazolardi o'g'rini qo'lini kesish toshburon qilish hisba armiyasi bo'lardi xilofroshdinlar zamonida hisba degani mana ichki ishlar hozirgi zamonda mana militsiya yani, davlatni ichida yurib ichki muammolarni hal qilib yurardi va qabilalarni kattalarini ham ana shu xalifaga shu ishlarda yordam berishda o'ziga yarasha davri bo'lardi ya'ni o'rni bo'lardi d qabilalarni boshliqlariga o'zi odamlar itoat qilardi qabilalarni boshliqlari bo'lsa xalifaga itoat qilardi demoqchi yoki o'sha amirga itoat qilardi va kimni masalan qo'lga olish kerak bo'lsa o'sha qo'lga olish uchun xalifani yonida ba'zi xos odamlar yurardi agar mana qo'zg'olon qilmoqchi bo'lsa kimlardir o'sha qo'zg'olon qiluvchilarni bosish uchun halifani oldida xos askarlari yurardi lekin o'zi bu narsalar bo'lmadi ham deyarli deapti ya davrida hech qachon birov xalifaga qarshi chiqishligi sodir bo'lmadi endi umar roziyallohu anhu xilofatiga o'tgach u kishi mujohidlar ya'ni askarlar mahalliy xalq bilan aralashmasligini siyosatini qo'lladilar ya'ni hech qachon mahalliy xalq askarlarga aralashmasin deganlar sababi agar askarlar mahalliy xalqqa aralashsa ular rohatga o'tirib qoladi ya'ni askar odam borib masalan mujohid odam oilali bo'lib to'rtta işte, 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 beshta to'rtta beshtaemas uch to'rtta masalan xotin qilib bir etak bola qilib olgandan keyin jihod qilgisi kelmay qoladi yoqmaydi to'rtta xotin to'rt tarafdan tortib tursa bir etak bola chilqillab tursa odam o'tirgisi keladi indamay ana shuning uchun umar roziyallohu anhu aytardilar mjohidmisan mjohidligingni qilderdi mahalliy xalqqa aralashma ya'ni o'tirib olib uy solib uyda yani o'tirib olib ana shunaqa ishlarni qilma degan xalq mahalliy odam boshqa mujohid boshqadir de aytmoqchiki umar roziyallohu anhuni zamonidan ana shu e'tibordan ajratib boshlandi armiya tarzida sababi lekin buni maqsad to'g'ri edi bundan mujohidlar shu o'troq bo'lib qolmasin degan maqsadda qilgandilar va xos muaskar tuz berdilar oilasi bo'lardi mujohidlarni to'g'ri lekin xalq bilan emas chunki xalq bilan yashagandan keyin xalqqa o'xshab orzu havas qiladi ana shuning uchun ham ajablanasiz bugungi kunda mana qarang bir odam bir joyga hijrat qilib borsa yoki ilm toliblik uchun borsa yoki jihod uchun borsa hech qachon o'sha joydagi mahalliy xalq bilan aralashib ketmaslik kerak va ular bilan opoq chapoq bo'lib haligi oshni og'ayni sutini xususan ayollardan shunaqa qilib aralashtirmaslik kerak sabab ko'rganmiz hayotda biz qancha oilalar bor masalan misrga hijrat qilib borgan saudiyaga hijrat qilib borgan keyin o'sha yerdagi misr o'zini aholisi bilan yoki o'sha saudlar arablar aholisi bilan aralashib bordi keldi qilib uyga boradi uyga keladi o'shalarga o'xshab yashagisi kelib qoladi ertaga to'y qilsa o'shalarga o'xshab to'y qilgisi kelib qoladi xotin olsa o'shalarga o'xshab xotin olgisi keladi qiz chiqarsa o'shalarga o'xshab qiz chiqargisi kelib qoladi hatto ko'rasizki o'g'illari qizlari shu hijrat qilib borgan odamlarni o'zimizdagidek qilib masalan oddiygina qilib bir yigirmata odamni chaqirib osh qilib to'y qilib qo'yishdan uyalib qoladi axir meni deydi mingta mana bu yerda deydi arab o'rtoqlarim bor <laughs> nima degan odam bo'laman ularni oldida deydi sen arabmisan sen yoki shu arablarga o'xshab shu yerda yastanib yotish uchun kelganmisan o'qish uchun keldingku sen hijrat qilib keldingku to'g'rimi ehtimol ketasan ikki kun turib bu yerdan ana shu narsani umar roziyallohu anhu o'ylaganlar umuman sen mujohidmisan xotining bormi yo'qmi farqi yo'q o'zingni maskaringda yasha degan aholiga aralashma chunki o'shalardan o'rnak oladi odam ana yani shularga o'xshab yashayman deydi yani uy, uy, uy soladi uyini bezaydi keyin qarasangiz mana orzu havasli bo'lib qoladi ana shu uchun aralashma dedilar umar roziyallohu anhu xos maskarlar tuzildi moaskar degani shunaqangi askarlar yashaydigan joylar ana yani shunda bir biri bilan hammasi o'sha eskidek bo'lib yashaydi ana shu uchun ham qarang mana buni tasdig'i iroqda madoin shahri fath qilindi madoin fors imperiyasining poytaxti edi xuddiki istanbul rum imperiyasining poytaxti bo'lganidek eng katta shahar edi madoin bir muddat o'sha yerda fotihlar yashadida keyin umar roziyallohu anhu o'sha Sa'd roziyallohu anhu ga boshqa sahobalarga buyurdilar uni o'tdik qissalarida de. chiqmadoin deganlar basraga bor degan basraga bordi, qamishdan birinchi qamishdan ham ruxsat bermagan basraga borib ana shu yerda haligi palatkadan uy qilib yashadegan qarang madoinda qasrlarni tashlab qasr haqiqiy basrada basra u uyakt vaqtlarda shunday yaylov bo'lgan hech narsa yo'q bo'lgan daryolar bor edi to'g'ri lekin hech narsa yo'q edi palatkadan uy qilib yashadegan said roziyallohu anhu keyin shikoyat qilgan m'hhech bo'lmasa bir qamishdan uy qulib olaylik degan qamishdan palatka bo'lmayapti yomg'ir yog'adi boshqa bo'ladi ruxsat bergan mayli qamishdan uy qil degan qamishdan uy qilgandan keyin yonib ketgan qamishdan qilingan basrada uylar hammasi mujohidlarni oilalik uylari hammasi qamishdan bo'lgan yonib ketgandan keyin umar ummaro yana shikoyat qilishgan ya qamish yonib ketyapti har narsadan endi bir g'ishtdan uy qulaylik xom g'ishtdan deganda de keyin shu loydan g'isht yasab uy qulishga ruxsat berganlar mayli qur deganlar lekin xonalarigacha belgilab bergan oilada masalan ikkita xonadan oshirmaysan bitta o'zingga bitta bolangga xonasigacha balandligini belgilab bergan falon metrdan oshirmaysan degan uyni balandligini ko'ryapsizmi nima uchun ana yerda qasr bor hozir madoyinda o'sha yerga borib yashasa bo'lmaydimi yo'q bo'lmaydi borib yashasa sabab ana yerga borganda o'troq bo'lib qoladi madoindi borib qasrda yashagandan keyin ana shu uchun ham bugungi kunda kim jihodga ketar ekan ana shuni jihod maydonidagi amirlar deysizmi jihodga ketayotgan mujohidlar deysizmi qulog'iga quyib olish kerak ko'pincha maqtanib ba'zilari ey yuribsizlarmi dunyoni ketdan quvib xor bo'lib kelinglar mana jihodga qaranglar mana biz villalarda yashayapmiz bassinlarda cho'milib yotibmiz deydi ana shu xato narsa sen nima villada cho'milish uchun jihod qilasanmi basseynda cho'milish uchun agar odam unaqa yashasa tashqarida ham yashayversin nima qiladi qiladiotga borib u yerda villada yashab bassinda cho'milgandan keyin jihod qilgisi kelib qoladi jihod qilgisi keladimi odamni keyin yoki u yerdan haydalingandan keyin u yerdan ketgisi keladimi odamni o'tiroq bo'lib qoladi odam o'rganib qoladi o'sha yerga ana shuning uchun ham umar roziyallohu anhu ana shunga ruxsat bermagan sen fath qilib olding u degani bo'ldi u end bilganingni qilaver degani emas aytyapmizku mana madoin fath qilingan lekin yashagani qo'ymaganlar qamishdan uy qurib yashaysan borib degan jihod ana shunga chidagan odamga chiqarilgan hijrat ham xuddi shunday shunga chidagan odamga chiqarilgan qayerga borsa hozir odamlar birdaniga o'tirib olib o'sha yerda bezab hammanarsi qilib parda osib nimalar qilib qolib ketadi hammasi shu yerda odam keyin ko'chgisi kelmay qoladi u yerdan ana shu narsa yo'qolgandan keyin jihodni ham ruhi yo'qoldi ummatdan odamlar mana haqiqatdan aytdiku abbosiylarda o'troq bo'lib shunaqa bo'lib qoldi ana shunday qilib keyin yangi yangi shaharlar -yang -yang barpo bo'ldi masalan basra shahri qurildi umar z xilofatida endi shahar masedi shahar bo'lib aytdiu qamishdan tiklangan keyin o'sha paxsadan tiklangan uychalar edi lekin o'sha mahalliy xalqqa aralashmagan uy edi toki o'sha rasululloh sollallohu alayhi vasallamni zamonida yashalingan muhitni saqlab qolishni istaganlar umar roziyallohu anhu chunki o'sha muhit bizni ana shu bugungi kunimizga olib keldi ya'ni umar roziyallohu anhi zamonidagi kunimizga shuni saqlab qolib kelajak avlodga ham shu ruhni yetkazishni istaganlar shuing uchun ham aytdikku umar ibn abdulaziz xalifa bo'lgan kunidayoq shunday xilofatdagi qasrni tashlab o'sha paxsadan qurilgan uyga ketgan ustidagi ki, qimmatbaho kiyimlarni shunday yechib bozordan bir dirhamlik kiyim olib keltirgan halifa bo'lgan kundayoq nimaga bunday qilgan sababi shu rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonidagi ana shunaqa hayot bizni shu joygacha yetkazdimi agar biz ham endi kelajak avlodni shunaqa hayotga yetqazmoqchi bo'lsak biz ham ana shunaqa qilishimiz kerak bo'ladi aks holda kelajak avlodga hech vaqa qolmaydi xos shahar barpo qilinishdan maqsad shu edi kelajakka islomiy ruhni yetkazish kerak kufa barpo qilindi keyin ham misrda fustot barpo qilindi hozirgi qohiraga yaqin joyda mana amr ibn os roziyallohu anhu fustod barpo qilgan nimaga barpo qilyapti u borib o'sha şey, misrda firavinlar yashagan joylarda yashayversa bo'lmaydimi piramidalarni ichida masalan o'shalarni tagida bo'laveradi lekin u yerlar shahar bo'lib ketgan shahar bo'lib ketgan degani shaharda yashagandan keyin odam shaharlashib ketadi ya'ni ana shunaqangi o'troq bo'lib qoladi endi shuning uchun ham ajablanasiz bugungi kunda ba'zi musulmonlarn fikrlashidan aytyapmizku bugungi kunda eng islomiy joy qayer desa odamlar kimdir malayziya desa kimdir dubay deydi kimdir qatar deydi masalan ana shunga o'xshagan o'ta rivojlangan shaharlarni aytishadi ana shularga borib yashash kerak islomiy yashaysan ham deydi rivojlangan joylar deydi haligi dunyo bilan oxiratni jamlamoqchi bo'ladi qarang shuni biling rivojlangan joyda yashadingizmi o'ziz oilangiz zurriyotiz dinigiz orqaga ketib yashaysiz shuni chidaganga chiqarilgan dinim desangiz rivojlanmagan joyda yashashingiz kerak xususan hozirgi zamonda o'tirgan o'rindig'igizgacha poylab o'tirib internetga kirib nimani o'qishingizgacha poylab o'tirib rivojlangan joyda diningizga amal qilolmaysiz odam diniga amal qilib yashashni istasa ana shunaqangi joyda yashash kerak shuning uchun ham xos shaharlar barpo qilinardi sodda sodda shaharlar ya'ni musulmonlar mahalliy xalqqa aralashib o'tiroq bo'lib qolmasin mana bugun biz shuni ta'sirini ko'ryapmiz shaharlarda askarlar aralashib ketishligidan aholiga shuni ortidan nima kelib chiqyapti birinchisi yo xalqlar ham o'sha askarlarga havas qilib tog'ut bo'lib ketyapti ikkinchisi askarlar xalqqa jabr qilib yuboryapti aralashib yashagandan keyin va zubbotlar ya'ni osha boshliqlar askarlar yani, kibrga ketishini ko'ryapsiz shundan mana hozir ko'ramizku o'zimizni hayotda avval darslarda aytganimizdek eng ketmoniz uchgan odam bo'lishni istasangiz dunyoda hozir o'g'liz militsiya bo'lsin ichki ishlarga kirsin prokuror bo'lsin haromxo'r bo'lsin xullas ana shunda vovillatib ko'chada svetofordan ham to'xtamay o'tib ketaverasiz orqangizda yigirmata moshina bilan oynalarni qop qora qilib olib hamma sizga oh deb qarab qolaveradi hech kim sizga hech narsa deyolmaydi ana shunda odamlar endi hamma bolasini tovut qilyapti mana ana shunaqa bo'ladida zo'r yashaysan mana deydi bir biznes qilmoqchi bo'lsangiz ham hech kim mushugingizni pish dey olmaydi bilgan ishingizni qilaverasiz xohlagan tovaringizni olib kiraverasiz sizga ruxsat boshqa odam qilolmaydi unaqa ishlarni ana shuni aytyapman askar xalqqa aralashgandan keyin hamma ana shunaqangi harom bo'ladi ana bugungi kunda shu narsani hattoki qarang mana islomiy tushuntirganda odamlar tushunmaydida shu achinasizda shu narsaga bir prezident chiqib endi gapirgandan keyin keyin ana ana haqiqat deydi xuddiki de bu bechoralarga haqiqat aytilmayotgundida shu paytgacha nima deb qichqiryapti da'vatchilar masalan islom nima deyapti senga askar zoti ana shunaqa xalqqa aralashgandan keyin harom bo'ladi hamma yoq shuni tasdig'i aytyapmiz mana o'zimizda o'ttiz yil davlat xavfsizligi uni ishi nima edi prezident chiqib aytyaptiku shunaqa narsani davlat xavfsizligi davlat xavfsizligini qilsin deyapti nimaga haromxo'r bo'lib hammaga aralashadi u iqtisodni ham davlat xavfsizligi egallab olsa tijoratda ham davlat xavfsizligi egallab olsa hozir biz askar deyotganimiz ana yani shu milliy xavfsizlik militsiya e, davlat xavfsizligi hammasi shu askar degani mana shu aytilinyapti askar zoti xalqqa aralashdimi boshqa ishga aralashdimi ana yani shunaqa harom bo'ladi hamma yoq harom bo'ladi hozir mana qarang yani arab davlatlarida ham gaz neft benzin bug'doy shakar armiyani qo'lida misrda ham shunday libiyada ham shunday boshqa davlatlarda ham qarang ana shuni ta'siridan ko'ring harom qilgan hamma yoqda arab davlatlarida ko'pida mana shunaqa narsalar tanqis hamma boylik holbuki arab davlatlarida benzin o'sha arab davlatlarida neft o'sha yerdi o'zidan chiqadi gaz chiqadi e, suv bor nil daryosi bor masalan qarang afrikada mana katta daryolar non yo'q odamlarga yer bor daryo bor ekmaysanmiz yo'q armiyani qo'lida armiya ruxsat bermaydi shuni aytyapti mana bugunchiq aytyapti shu narsani islomni mana shu narsani inobatga olib umar roziyallohu anhui zamonidan shuning uchun ham armiyani xalqqa aralashtirinmagan toki xalq armiyadan jabr ko'rmasin armiya bo'lsa xalqqa o'zini o'xshitib o'zidan ketib qolmasin an shuni ta'siridan islom davlatlari tiklangandi mana bugun kelib mana podshohlar o'zi qichqirib yotibdi deyapmiz haromxo'rlik qilib yeding hamma yoqni deb davlat xavfsizligini ayblab yotibdi yeydida u unga imkoniyat berib qo'yilgandan keyin va xavfsizlik tomoniga ham oxiri buni zarari bo'ladi bar borib borib odamlar chunki ozuqasi ta'minoti yetishmagandan keyin norozilik namoyishlari boshlanadi qo'zg'olon qiladi odamlar ho'p maqsad nima edi endi bundan hozir bundan keyin endi hozir mana umaviylar xilofatidagi askar vaziyatlari qanaqa bo'lgan shu haqida gapirar ekanlar biz mavzuyimizni uzoqdan olib kelinyapti abbosiylar zamonida davlat askar qo'liga o'tgandan keyin xor bo'linganini sababini tushuntiryapti davlat armiyani qo'liga o'tgandan keyin xor bo'lgan shuni endi avvaldan kelyapmiz ana shu uchun ham rasululloh sallallohu alayhi vasallam zamonida armiya degan alohida narsa bo'lmagan bir tashkilot ya'ni millat o'zi armiya bo'lgan va xulofa roslar zamonida ham shunday dedik illoki shu umar roziyallohu anhuni zamonida to'g'ri armiya bilan mahalliy xalqni ajratish boshlandi u ham u ajratish deganda xos bir tashkilot tarzi uchun emas maqsad undan ham ana shu bir biriga zarar tegmasin xalqni armiyaga armiyani xalqqa shu uchun ajratilingandi keyinchalik shu tartzda davom etdi xulofa roshar zamoni tugaguncha keyin keyxulfr rlar zamoni tugagandan keyin ummaviylarga davlat o'tdi umaviylarga o'tganda keyin nima bo'ldi e, u yuqoridagidek holatdan uncha o'zgarmadi umaviylar zamonida ham xulofay rsla zamondagk bo'ldi butun millat armiya edi maxsus armiya degan bir bo'linma xos bir askar degan narsa unaqa darzda shakllanmagan baribir ham to'g'ri ro'yxatga olish bor edi odamlarni lekin xohlagan odamdan masalan xalqdan jihod qilish talab qilinsa jihod qilardi hamma abbosiylar zamonida avvalida ham shunday edi ummaviylar xulofai roshinlar zamonidai keyinchalik abbosiylar zamonida mana ish orqaga keta boshladi ya'ni alohida bir armiya degan bo'linma shakllanib shundan keyin ular hatto davlatni boshqarishgacha borib yetdi inshaalloh keyingi darsda mana shu mavzudan qissani davom ettiramiz allohu alam